Damas avtomashinasi va uning xavf-xatarga to'la yo'lovchisining harakatlari aks etgan video haftaning eng shov-shuvli xabarlaridan biri bo'ldi. Aniqlanishicha ushbu haydovchi Shahrisabz shahar ko'chalarida o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'yib, avariya holatini yuzaga keltirib harakatlanmoqda. Mazkur holat yuzasidan Qashqadaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ushbu avtomashina haydovchi va yo'lovchi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.5 moddasi 2-qismi, 135 moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasi tartibida to'plangan hujjatlar tegishli sud organiga yuborildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Shahrisabz tuman sudi tomonidan mazkur ish ko'rib chiqilib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan haydovchiga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi, yo'lovchiga esa bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari, ya'ni 1 million 20 ming so'm miqdorda jarima qo'llanildi.